Ana endi bez prava borib gulyat qilasiz, gayi to'xtatsa, Saturnda otasi bo'laman deysiz. Mana bu boshqacha bo'ladi. Xudo xolasa sizga можно. Men siz uchun tog' bo'laman. Siz meni shu darajaga olib keldingiz, otajonim, qirolim. Bo'rini o'g'li bo'ri bo'ladi. Qirolni o'g'li qirol bo'ladi. Bu boyda nimaga nokautni tez qilmading deyishlaringiz mumkin. Bitta barmog'im chiqib ketgan. Yelkamda travma, oyog'im chap oyog'im payi cho'zilgan. Men bitta oyoq bilan, bitta qo'l bilan jang qilib, buni победа qildim. Alhamdulillah. Allohim, bunchalar buyuksan. Men qayerda edim? Shu yerga keldik. Alhamdulillah, Allohu akbar. La havla va la quvvata illa billah. Allohu akbar. Alhamdulillah. Ko'chada tortishsam, izidan kelayotgan akalariga ham javob degan akalarim sog' bo'lsin. Men bu boyga qo'y boqib trenirovka qildim. Dalalarda qildim. Jaydarichasiga bez taktika qilib urishdim. Ana endi bizda yangi komanda bor. Jaska ustoz, eshikni yopsangiz teshikdan kiraman endi. Assalomu alaykum O'zbekiston. Leon Karsdan va'da qilingan Spark